Xo'p, assalomu alaykum hammaga. Mana bizda yangi assortiment. Go'shtli kichkina somsalarimiz 50 so'mdan. O'zimizga har doimgidek somsalar kattasidan 80 so'm. Mana qo'y go'shti ko'p so'raganlar bor. Mana qovurg'a somsalarimiz 100 so'mdan kelaverasizlar. Mana ko'k somsalar ham bor. Xudo xohlasa hammasi yaxshi. Kelaverasizlar. 30 so'm, 80 so'm, 50 so'm, 100 so'm. Va yana aytgandek, mana kartoshka somsalarimiz ham bor. Bu ham 30 so'mdan. Xudo xohlasa kelaverasizlar. Mana pishgan holati. Xudo xohlasa hammasi yaxshi. Go'sht, kartoshka, ko'k. Oydin. По вкусу. Ularni bir shupurvasanglar yaxshi bo'lib ketadi omalarga. Yo'q, bekalanadi, unaqa demanglar. Mana biz ориентиры Moskva do'konidan to'g'ri Abduma'ruf hoji oshxonasiga kelaverasizlar. Tillarimiz bor, kelinglar ana. Mana somsalarimiz, qovurg'a somsalar, go'sht somsalar, 50 so'mlik go'sht somsalar, ko'k somsalar, kartoshka somsalar mana. Ha, ye. Kelaverasizlar. Naqd sutda bo'lgan nonlarimiz.